Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbimiz Allah Ta'ala'ya hamdü sana, Peygamberimizge durudu salavatlar bolsun. Azizler, bu az yine yine bir kürsatu diyemiz mi, rol diyemiz mi, şunu alışımdan maksat şu böyle yaptı ki, hammamız elhamdülillah Xudoga şükür tinch, to'q, osuda zamonda yashayapmiz. Kundan kunga rivojlanib boryapmiz. Ham diniy tomondan, ham dunyoviy tomondan. Elhamdülillah Xudoga şükürler bo'lsinki o'sib borilyapti. Bu dunyoviy tomondan o'sayotganligimiz va diniy tomondan o'sayotganligimiz hayotda shunday yaqqol ko'rsak bo'ldi. Bunga faqat ibrat nazari bilan qarasak kifoya qiladi. Şunlardan bittesi bana, Xudoga şükür, davlatimiz tomonidan xalqimizga juda katta keng imkoniyatlar berib borilyapti. Şunlar qatorida bu ticaret, oldi sotdi, hunarmandchilik, şunlarga katta bir erkinlikler berilgan hisobiga xalqimiz juda ko'p qatlami Xudoga şükür, o'z avtomobiliga, mashinasiga ega. Yani kundan kunga mana köçe köyde ko'rib boryapsizlar, harakatlar ko'payayotganligi. Teknikalar rivojlanayotganligi, oldingi 30-40 yil oldingi avtomobillar teknikalar bas, hozir o'ziga yarasha anchagina tez, anchagina qulay imkoniyatlari bor. Xo'p, dinimiz İslam endi bu yo'l harakatlariga nima deydi degan fikrda dinimizni maslahatini siz şu aziz jamoatimizga, xalqimizga bir yetkazishlik maqsadida shu narsani qilinyapmiz. Allah Ta'ala ilahım manfaatli, tasirli qilsin. Xo'p. Bu yo'l harakat deganda juda ko'p musulmonlar, juda ko'p xalqimizda bir noto'g'ri tushunchalar, fikrlar bor ekan. Bu bandalar tomonidan qilingan narsa, bunga amal qilish shart emas. Yoki o'zini o'ylagan ma'noda, yoki johilligi uchun, yoki mensimaganligi uchun qaysidir ma'noda shu yo'ldagi qoidalariga amal qilmaydiganlarni hayotda ko'p uchratib qolamiz. Bu yo'l qoidalariga amal qilmaslikda agar o'zimiz uchun zarar bo'lganda mayli edi. Lekin bu zarar nafaqat o'sha qoidani buzayotgan odamni o'ziga, balki kimlargadir kerak bo'lsa, bir necha odamlarga zarar olib kelish albatta ehtimoli bor. Dinimiz bunga nima deydi? Yo'l qoidasi shakllanganiga, azizlar, shuni unutmaylik, 14 asrdan oshgan. Ya'ni payg'ambarimiz alayhissalom payg'ambar bo'lganlarida bu yo'lni qoidasi haqida gapirib bo'lganlar. Ya'ni nima deganlar? Ko'pchilik buni eshitmagan bo'lsa hayron bo'lishligi mumkin. Iye, payg'ambarimiz alayhissalom yo'l qoidasini nima degan ekanlar? O'zi bilasizlar, dinimiz tartibdan iborat. Tartib, intizom, odob, axloqdan iborat dinimiz. Payg'ambarimiz alayhissalom yo'l qoidasi haqida sahobalar bilan gaplashtirganda aytganlarki, köçeni, yolda hakkını ado qilmasalaring köçeye çıkmayalar deganlar. Şimdi sahabeler aytadılar ki, ey Resulallah, biz köçeye çıkmasak ilacı yok, tırıkçılık var, aşna ağaynıçılık var, hal ahval soruşlar var, ilacı yok çıkmasak bu meydi. Şimdi Resulallah aytadılar ki, hakkını ado qilsalaring, bo'pti çıkıyalar dediler. Şimdi sahabeler soruştu bu haklar nima, köçeni hakkı, yolda hakkı nima deyişken de, Peygamberimiz Aleyhisselam aytadılar ki, birovga azor bermaslik. Bittasi. Keyingisi, odamlarga azor beradigan narsa bo'lsa yo'lda biror narsa, masalan deylik, tosh, g'ish, yo miq, yo sim, yo shunga o'xshagan narsa. Azor beradigan narsalarni olib bir chekiga olib tashlashlik, shoshilmaslik. Keyingisi, bir-birini hurmat qilishlik dedilar. Va keyingisini aytdilarki, odamlarni ko'zi tushganda ranjidigan qilib ko'chani iflos qilmaslik dedilar. Men şu hadis Peygamberimiz Aleyhisselam aytgan bu gaplarini şu yol qoidasi deb bilaman ben. Yani xuddi şu, hop, bugün musulmonlikni da'vo qilayotgan, hop, İslam'da da'vo qilayotgan siz ve ben, yani musulmonlar, bugün şu köçeye çıkkanımızda Peygamberimiz Aleyhisselam bütün ümmetke ettiler bu nasihatlarını. Şu Resulullah Aleyhisselam'da şu nasihatlarga amal qilyapmiz mi? Yani yana bitadan to'xtalib o'taman. Birovlarga azor bermaydigan darajada harakatlanyapmizmi? Odamlarga azor beradigan nimadir
Kimidir maşinasını çüşüp koyan buluşu mümkün. Yani kimdir faydalanıp taşıp gitti, içinden çıkıp koyan buluşu mümkün. Vaha kaza her hal halat. Yani bu dünyanı adamlar ki azar belediyen narsalarda abdeşe yürüp biz mi? Birbirimizi hürmet kılıyıp biz mi? Köçede adamlarda bir cirkentiradigan, tabirini büzediyen, iflas işlerde kımayıp biz mi diyen? Savol. Ben bunun cevabını uzun bergim geldi. Yok. Yok diyenim hamma emas elbette. Adablik, ahlaklik. O'zini qanday yaxshi ko'rsa, o'zini qanday hurmat qilsa, to'g'risida qarshisida turgan shaxsni ham shunday hurmatini joyiga qo'yib, yaxshi ko'rib, chiroyli harakatlanayotgan yurtdoshlarimiz ham bor. Anchagina bu ham. Lekin qo'shtirnoq ichidagi bugun yo bilmaganlik uchun yoki qanaqadir o'zidan ko'ra boshqa shaxslarni past maqomga qo'yib, ya'ni bizda buni kibr deyiladi, o'zini katta olish ma'noda. Yani qanaqadir yumushiga shashilish ma'noda payg'ambarimiz alayhissalomning bu ko'rsatmalariga amal qilmayapti. Dinimiz İslam, bir narsani unutmaylik, inson manfaati uchun nimaki maslahat berilgan bo'lsa, din İslam bunu qabul qiladi. U sog'lig'imizga bo'lsin, yo moddiyatimizga bo'lsin, yo ma'naviyatimizga bo'lsin, yo aqlimizga bo'lsin, yo dunyo hayotimizga, yo oxirat hayotimizga foydali narsa bo'lsa, dinimiz İslam bu narsani qabul qiladi. Endi oddiy misol, tabiatimizni qaraydigan bo'lsak, Alloh qudrati bilan tabiatimizni shundaqangi tartibli qilib qo'ydiki, qoil qolmasdan iloji yo'q. Shu tabiatimizdagi biror narsa o'zini tartibini, yo'lini o'zgartirsin-da, masalan, quyosh, yoki yer, yo oy, yo bitta yulduz. Buni astronom olimlardan so'rang-da, qanaqadir santimetrlar o'z yo'nalishini o'zgartiradigan bo'lsa, bilasizmi, yer yuzida qancha vayrongarchiliklar bo'ladi? Qancha o'zgarishlar bo'ladi. Ya'ni shuni o'zi ma'lumki, Alloh taolo bu butun galaktikani, butun borliqni tartibga, intizomga qo'yib, relsga qo'yib qo'ydi. Shu tartibda bo'lgan hisobiga hayotimiz go'zal bo'lib o'tyapti. Shuni o'zi bizga ishora bo'ladi, shuni o'zi bizga bir ogohlantirish bo'ladiki, inson ham yer yuzida yashaydigan inson tartib, intizom bilan yashash kerak bo'ladi. Endi mana ichimizda shu mana shu bizni ko'rsatuvimiz ko'rayotganlarning ichida biror marotaba yo'lda bir odamni xafa qiladigan yo bir qon to'kilishiga yo bir xunuk holatlarga sabab bo'lgan hodisani ko'rmagan odam yo'q bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ko'rganmiz hammamiz. Yoxida yoqalashlarni ko'ramiz, yoxida to'qnashlarni ko'ramiz, yoxida Xudo saqlasin hech kim boshiga solmasin, ustiga parda yopib qo'yilgan. Bu nima degani desa, o'sha yo'l harakatida kimdir halok bo'ldi degan. Xudo saqlasin. Endi bu nimadan kelib chiqyapti? Buni javobini men berishim shart emas. Har aql egasi o'tib ketayotib ko'radi, ha, kimdir yo bu yo bu yo ikkovi qaysi qoidaga amal qilmadi, shu natijada shu narsalar sabab bo'ldi. Masalan, yo'l harakati deganda farqi yo'q, u piyodami, velosipeddami, motoroldami, avtomobildami, umuman harakatlanayotgan odam amal qilish kerak bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz alayhissalomni hadisi muboraklari bor. Shuni ham yaxshilab quloq solishlarini men chaqirgan bo'lardim. Dinimiz zarar o'ziga ham, birovga ham berishdi, dinimiz unamaydi. Ya'ni o'ziga zarar yetkazish ham, birovlarga zarar berish ham bu dinimizda harom amal hisoblanadi. Zarar yetkazmaslik va zarar bermaslik o'ziga bu vojib amal hisoblanadi. Ya'ni bu shart amal hisoblanadi. Shu shart amalni qilmaganligi uchun masalan o'ziga yo birovga zarar yetkazdim, bu insonga harom amal yoziladi. Endi sizlarga savol tariqasida ham bir ogohlantirish, sizlarga savol. Siz ketayotgandingiz, yo'lingizdagi sizni haqqingizni men olib qo'ydim. Masalan piyoda edingiz. Piyodada o'tishingiz kerak bo'lgan joyda men sizni o'tkazmasdan o'tib ketdim. Xursand bo'lasizmi? Yo'q. Yoki menga qizil yoniq turadi, qizil belgisi. Ya'ni bu degani menga to'xta degan belgi. Sizga yashil turadi, sizga yur degan belgi. Men sizga yo'l bermasdan o'tsam, shu sizga yoqadimi? Yoqmaydi. Yoki masalan, yo'lda turadik, yonimizdan bir odam o'ta darajada, agar bir narsa chiqib yuboradigan bo'lsa, to'xtalmaydigan darajada oldimizdan o'tib ketsa, shu narsa yoqadimi? Yoqmaydi. Bu nima degani? Sizga yoqmayotgan narsa siz tomonidan bo'ladigan bo'lsa, biling menga ham yoqmayapti. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhissalom degan xuddi shu joyida bir hadislar esimga tushdi.
amallarni yaxshisi bir insonning qalbiga xursandchilik kiritish deyilgan. Tasavvur qiling, bir joyda piyodamisiz, mashinadamisiz, nimadadir-da bir chiqishga, yurishga qiynalayotgan joyingizda bir odam sizni hurmat qilib, shu chiqishingizga yordam berib, yo yo'l berdi, yo nimadir qildi, sizni o'tkazib yuborishlar, shu yoqadimi? Yoqadi. Xursand bo'lasiz. Bu degani eng katta savob ish degan qilgan bo'lasiz va yo'ldagi qanaqadir dilxiralikni oldini olgan bo'lamiz. Shuning uchun bizning dinimiz Islom İnsan hayotida qiladigan har bir ishini tartib va intizom bilan qilishini talab qilib qo'ygan. Bunga payg'ambarimiz alayhisolamning hadislari borki, Alloh taolo yaxshi ko'radi shunday insonlarni, har bir hayotida qiladigan ishlarini chiroyli va go'zal va mustahkam bajaruvchilarni Alloh yaxshi ko'radi degan. Bu masalan shuni ko'rayotganlar, qaysi kasb egasisiz, o'qituvchimi? Ya bir tibbiyotda ishlaysizmi, ya ichki ishlardami, ya domlamisiz, ya kim bo'lsangiz ham, o sohangizni go'zal va chiroyli mustahkam bajarsangiz, biling Alloh sizni yaxshi ko'rayotgan shaxs hisoblanasiz. Endi bu ko'rsatuvimizning negizini boshini aytdik, yo'l harakatidagi qoidalarga amal qilish. Ya'ni dinimiz Islomni bu yo'l harakatlariga amal qilishlikni vojib, shart ekanligini sizlarga aytib o'tdik, lekin Men juda ko'p holatlarda ko'rib bir taajjublanaman, hayron qolamanki, ba'zi bir holatlarda ibodatga kelgan, masalan, masjidlarga kelgan, ayniqsa juma kunlarida jicha tirbandlik jamoat ko'p bo'ladi. Shu namozga kelgan odamlar shunaqangi noto'g'ri, noqulay holatda o'zlaringni minib kelgan ulovlaringni, mashinalaringni shunaqangi qo'yasizlarki, yo'lda o'tayotgan hammaga xalaqit qiladi. Bu Namozga kelganingiz nimasi-yu, jamoatga kelganingiz nimasi-yu, ibodatga kelganingiz nimasi-yu, odamlarga noqulay, noqulaylik tug'dirganingiz nimasi. Bu bittasi. Keyingisi. Janoza masalasida, men shu o'rinda shuni gapirib o'tkim keldi. Janoza masalasida, xo'p, bitta janozani kimdirlar qo'lda olib ketadi, qabriston yaqinligi uchun kimdirlar mashinaga yuklab olib ketadi. Shunda men hayron qolamanki, yo'lni mutlaq, masalan, 20 metr, 30 metrlik yo'lni to'sib olib, to'liq ravishda sekin harakatlanayotgan. Unutmang, siz o'sha muhim ish bilan ketayotganingiz kerak bo'lsa, sizdan ko'ra muhimroq ish bilan ketayotgan shaxs bor. Masalan, nima? Xo'p, raddomga, tug'ruxonaga shoshilayotgan ayol, yoki katta bir og'ir jarohatni olib, qon to'xtovsiz ketayotgan bir kasal, yoki bir odamni uyida yong'in bo'lyapti. O'sha o't o'chiruvchi yoki bir joyda jinoyat bo'lgan, tezdaki meni o'ldiryapti degan ichki ishlar shoshilib ketyapti. Endi tasavvur qiling, biz yo'lni to'sib to'lig'icha ketyapmiz. Shu to'g'ri keladi. Umuman to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun men yana shu o'rinda aytaman, o'sha janozalarda o'zlaridan yo'l harakat xavfsizligini o'zidan yasab oladiganlar bor. Chiqib bemalol yo'llarni to'sib, una-buna qiladiganlar. Shuning uchun men shu musulmon ahliga, xalqimizga Men murojaatimda aytmoqchi bo'lgan gaplarimdan bittasi shuki, shu janozalarda ham yo'lda birovga azor bermaydigan holatda harakatlanish shart sabab dinimiz Islom azorni qaytaradi, qoralaydi. Azor harom bo'lmas, azor harom. Endi mana yo'llarda guvohi bo'lamiz. Ba'zi bir, bularni men betarbiya deb bemalol ayta olaman. O'zini tarbiyasini, xulqini, buzuqligini yo'ldagi harakatda ko'rsatadi. Ya'ni atrofidagi umuman harakatlanayotgan o'ziga o'xshagan insonlarni birortasini hurmat qilmaydi, mensimaydi. Shu qatorida o'zimizni shu yo'l qoidalarini ham mensimaydi. Natijada o'sha shoshilish yoki mensimaslik natijasida juda katta zararlar kelishidan bu inson yo bexabar yoki xabari bo'lsa ham uning uchun farqi yo'q ish deb bilaman men shunday insonlarga. Shuning uchun Men umuman O'zbekistonda yashayotgan hamyurtlarimizga men murojaat qilgan bo'lardimki, avvalo o'zimizni va qolaversa atrofdagilarni hurmat qilaylik. Birovlarga nima deyki zarar bo'ladigan bo'lsa, shu narsadan o'zimizni uzoqda tutaylik. Bu qoida buzishlikda o'zingizni moddiy zararingiz turadigan bo'lsa, boshqalarga kerak bo'lsa jismoniy zarar yotgan bo'ladi. Endi shu boshqa insonning noto'g'ri harakati tufayli birovlarga yetayotgan zararni o'zimiz uchun men misol qilib bitta ikkita misollarda aytay. Tasavvur qiling, abid qilib o'tiruvdik, telefon jiringladi. Ha, dadangni birov urib o'tib ketibdi. Onangni, bolangni, ayolingni, ukangni, jiyaningni shu narsa yoqadimi? Yoqmaydi. Xuddi shuni singari biz tarafdan ham kimlarga shu narsa bo'ladigan bo'lsa, u narsa yoqmaydi. Shuning uchun
Bekorga haligi mashinalarni mana kechada jumada ham mana shu narsani aytib o'tdim. Mashinalarni ko'rib qolaman orqasida yozilgan holatda. Yo'l qoidasi umr foydasi. Bu bekorga aytilgan gap emas. Yo'ldagi qoidaga amal qilishimiz nafaqat o'zimizni, balki qolganlarning umriga ham foyda bo'ladi. Shuning uchun kelinglar bizni arzimagan xatoimiz, arzimagan shashilishimiz, arzimagan o'zimizni boshqalardan katta olishimiz, keling o'zimizni ham boshqalarni ham Xudo saqlasin hayotiga bir katta zararga sabab bo'lmaylik. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadigan sa'iz billah Inna Alloha la yuhibbu man kana muxtalan fakhura deydi. Albatta deydi Alloh o'zini aytadi. Albatta Alloh maqtanchoq, kerik, kibrli odamlarni yomon ko'raman deydi. Shuning uchun kelinglar bir o'zimizni qarshimizda turgan insonni o'zimizdan yuqori inson deb bilib, bir-birimizni hurmat qilib, mana men shu o'rinda aytib o'tay. Mana o'zlaringiz ham ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdinglar, Rossiya davlatiga borganimda Piterda va Moskvada bo'ldim. Piterda 3 kun, 2 kun Moskvada bo'ldim. Piterdagi voqeani video qilib qo'ydim. Ijtimoiy tarmoqqa qo'ydim. O'sha joyda bir-birini nuqib olgan ikkita haydovchini yo'ldagi tushib turgan bir-birini muomalasini ham ko'rsatdim. O'sha joyda bu hazilomiz gapimi ichida haqiqatan bor edi. Ya'ni o'sha joyda aytdimki, agar bizda shu narsa bo'ladigan bo'lsa, haligi setkani ichida urushdagi urush bo'ladi, deb shuni aytib o'tdim. O'sha joyda men guvohi bo'ldim va o'sha joydagi bolalarga aytdim va ular ham buni tasdiq qilishdi. Ishansiz mashinaning signalini eshitmaysiz. Mashinaning signalini eshitmaysiz. Attagi tirbandlikni 10 dan biri bizda yo'q. 10 dan biri bizda yo'q. Signal eshitmaysiz. Bir joyda bir o'sha O'zbekiston fuqarosi o'sha yerda ishlaydigan bir bola biz olib ketayotgandi. Orqadan uzoq cholingan signal eshitiladi. Shopir bola o'zi tasdiqlayotibdi. 100% javob beraman, shu mashina orqasidan borib qaringda shu o'zbek odam deyapti. Bu qaring, naqadar tubanlikka ketib qolinyapti bu. Shuning uchun bu odob axloq mezoniga, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam din bu o'zi odob, husnul xulq deganlar. Shuning uchun mana shu narsalarga bir e'tibor beraylik, bir-birimizni hurmat qilaylik. Ayniqsa kimlar uchundir shoshilinch ravishda ketadigan 01, 02, 03, 04 mashinalar bo'ladi. Ya'ni ichki ishlar bo'ladi, gazdan bo'ladi, yong'indan bo'ladi, tibbiyotdan bo'ladi. Shular o'zini tepadagi belgisini yoqadi. Bizda migalka desa tushunasizlar ko'proq. Shuni yoqib kelayotganda har qanday ishi zarur bo'lgan taqdirda ham shularga yo'l berib, ularning yo'lini ochishingiz kerak bo'ladi. Chunki xuddi siz uchun joningiz azizmi, kim uchundir o'sha joni aziz bo'lgan qanaqadir xavf-xatar bo'lganligi uchun ularni chaqirgan, shuning uchun shoshilib ketayotgan bo'ladi. Men shu o'rinda yana bitta narsani aytaman va buni jumada aytganman. Pajarning xuddi shunaqangi shashilik migalkasini olib yoqib kelayotganda bir Damas haydovchisi kiraqiga uchib bola shunda yo'lini to'sib, qo'lini chiqarib, bir minut turib turing, men bir olib olay degan shu bizi yurtimizda, shu bizi viloyatimizda kira qilayotgan bir bolani qilgan ishi bu. Qandoqki bir minut bilasizmi? Bu to'g'ri bir minut emas, balkim 30 sekunda burilgan, lekin 30 sekundda balkim o'sha yong'in xavfsizligi xizmatchilari o'sha joyga 30 sekund yetib borsa, balkim kimdir hayotini saqlab qolishi mumkin. Shuning uchun azizlar kelinglar, bir faqat o'zimizni o'ylaydigan xudbin bo'lmaylik, musulmon inson, umuman inson zoti o'zini emas, balki atrof muhitni, tabiatni, insonlarni o'ylab ish tutadi. Mana hozir orada aytib o'tdim. Payg'ambarimiz alayhi assalomning hadislarini ko'chada iflos qilmaslik ko'chani haqqi dedilar. Men shuni o'rinda shuni ham aytib o'taman. Bitta gapda aytaman. Inshaalloh bu ta'sirli deb o'ylayman. Bir toza hududda ishlaydigan bir do'stimiz bilan gaplashib qoldim. Shu ko'chada tozalab yurishadi. Shu do'stimiz aytayaptilarki, ishga kirganimdan keyin odamlarga bo'lgan nafratim kuchayib ketdi deyaptilar. Nimaga deb o'ylaysiz shuni? Nimaga deb o'ylaysiz? Tushungan odam tushundi buni. Ya'ni toza hududga kirganimdan keyin odamlardan nafratim kuchayib boryapti. Nimaga? Sabab u odam ko'chada siz va men ko'chada harakatlanuvchilar ko'chaga nimalarni tashab yurganimiz toza hududda ishlaydigan Xudo rozi bo'lsin hammalaridan. Ilohim shu toza hududda ishlaydiganlar men imkon darajada ko'chada ko'rganimda to'xtab, gohida xormaylar, yaxshimisizlar, charchamaylar deb o'tishga harakat qilaman. Shu toza hududda ishlaydiganlar borlaringga shukr. Ilohim xonadonlaring barakotga to'lsin.
Demoqchi bo'lgan gapim, nimaga bu nafratlandi? Sabab siz bilan men o'sha ko'chada harakatlanadigan piyoda bormi, nimada bo'lsa ham, shu o'zi iste'mol qilgan narsalarni ko'chaga tashab, odobsiz, axloqsiz, xulqi buzuq, poklik nima bilmaydigan odamlarni qilgan ishidan bular nafratlanyapti. Qandoq odam biz? Biz insonmiz. Inson madaniyati bilan inson, inson farosati bilan inson, inson estetika deydi, etika deydi, kultura deydi. Shu odob, madaniyat, husnuxul, tozalik, kultura, odob, axloqi bilan inson inson bo'ladi. Ya'ni, xo'p, siz meni inson bassan yoki hayvonsan desa xafa bo'lamanmi men? Endi xo'p, inson bassan deganingizdan degan gapingizga men xafa bo'lganimdan keyin azizlar endi insondek yashab beraylik. Umuman hamma sohada insondek muomalada bo'laylik, insondek qiliq qilaylik, insondek yashaylik. Inshaalloh dunyo va oxiratimiz obod bo'ladi. Alloh taolodan so'raylik ilohim. Mutlaq yurtimizda ilohim shunaqangi bir ayanchlik yo'l harakatidagi bir hodisalar bo'lmasin, duchor bo'lmasin. Xususan bu Farg'ona viloyatimiz ilohim bunaqangi hodisalardan tinch bo'lsin, osuda bo'lsin. Duo qilamiz, lekin yana so'zim oxirida men sizlarga ta'kidlab o'taman. Şu hodisalarda bo'lmasligi siz va menga bog'liq, bevosita bog'liq. Piyoda o'tadiganlar, o'tayotganingizda ham o'zingizga belgilangan joydan o'ting. Yoki mavoda una joy bo'lmaydigan bo'lsa, albatta o'ngga chapga qarab turib kelayotgan odamni u nimadadir kelayotganini e'tiborga olib o'tishingizni men sizlardan bir so'rab va talab qilgan bo'lardim. Sabab sizning noto'g'ri harakatingiz bilan bitta odamni qanaqadir hayotidagi rejalari o'zgarib ketishi mumkin. Yana shu o'rinda men bir narsani ta'kidlamoqchiman xalqimizga va xalqimiz qatori xalqimizni uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilib yurgan bizda kirakash, taksis, damasçi degan nomlar bilan tanilgan hammalaringga avvalo men rahmat deyman. Shunchalik xizmat qilyapsizlar, mehnat qilyapsizlar. Ilohim, shu mehnatlaringiz rohatini ko'ringlar. Biz bunday xalqimizni qaysidir tomonidan manfaat keltirib bir xizmat qilayotgan odamlarni boshimiz ustiga qo'yamiz, hurmat qilamiz. Lekin hozirgi men tanbih ma'noda gapiradigan gaplarim xuddi shu, yana qayta aytaman, kirakash, taksis, damasçi nom bilan xalqimizga xizmatini qilayotgan qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir haydovchilarga meni murojaatim va shu ishlarni qilib yurganlarga ogohlantirishim. Va shundek xalqimizni uzog'ini yaqin qilayotgan odamlarni mashinasiga chiqib bir klient ma'noda o'tirib yo'lda ketayotgan xalqimizga murojaatim. Hozir mana tepadagi suhbatlarimizda biz aytib o'tdik, zarar yetkazish, birovni xafa qilish, birovni hurmat qilmaslik ma'nodagi gaplarda gapirib o'tdik. Shu umuman yurtimizda, xususan viloyatimizda shu xalqimizni uzog'ini yaqin qilay deb, tirikchilik qilay deb mashina bilan kira qilayotgan, xizmat qilayotgan haydovchilar bir narsani unutmang. Sizni mashinangizga o'tirgan kim bo'lishidan qat'iy nazar, siz uchun bu inson omonat hisoblanadi. Siz buni hayotiga, to manziliga borgungacha bu dunyoda ham kimdir uchun, qiyomatda albatta Allohimiz uchun javob berasiz. Javob berasiz shu narsaga. Men buni hayotda mana o'zingizni ham ko'p ko'rsaning kerak, guvoh qilib bo'lsaning kerak. Yosh-yosh yigitlar shu ishda, sabab har odam buni asabi ham ko'tarmaydi, sog'lig'i ham ko'tarmaydi. Shularni yo'lda harakatlanayotganini ko'rib, mashinasida 4 ta, 5 ta, 6 ta, ba'zi bir holatlarda 7 talab odamlar bo'ladi. Bularni yo'lda harakatlanayotganini ko'rib turib, men o'zim rulda o'tirib sekinlab olaman uni ketishini ko'rib turib. Ki ko'rib turaman qana sekinlab, qana to'xtarkin debdi. Xo'p, men bitta rolda bo'lgan qanaqadir hodisamda meni o'zimni moddiy va jismoniy zararim bo'ladigan bo'lsa, siz o'sha kira ma'nodagi xizmat qilayotgan yo'li, o'sha yo'l harakatini bir qilayotgan odam, rolda o'tirgan shopir sizga agar xudo saqlasin yo'ldagi harakatda bir yomonlik yo'l qadigan bo'lsangiz, nafaqat o'zingizni jismoniy yoki moddiy, balki mashinangizda o'tirgan 4 ta, 5 ta, 6 talab odamlarni jismoniy, moddiy zararga sabab bo'lasiz. Shuning uchun men xuddi shu yo'llarda harakatlanayotgan, xalqimizga xizmatini qilayotgan do'stlarimizga men murojaat qilgan bo'lardimki, agar mashinangizga odam chiqqandan keyin o'zingizni qana avaylaysiz, yana ham ko'ra ko'proq
hushyor bo'lib, yo'lda kerak bo'lsa telefondan foydalanmasdan, tezlikni oshirmasdan, mana birar kun o'z yakkaligingizda 1 kilometrga 100 tezlikda borib ko'ring, shuni 60 tezlikda borib ko'ring, qancha daqiqa farq qilar ekan. U bir katta ishlarda hal qilib yuboradigan narsa emas bu. Nima demoqchiman? Shuning uchun shu biz albatta musulmonmiz, alhamdulillah, Xudoga shukr. Shuning uchun shu ishlarni qilayotgan yoshlarimizga men murojaat qilgan bo'lardimki, sizlardan men iltimos ma'noda aytamanki, shu xalqimiz mashinalaringa chiqib, sizlarga ishonib, manzilimizga olib boradi deb tursa-yu, Xudo saqlasin, ozginadan keyin shuna holat bo'pti deb shunaqangi xabarlarni eshitadigan bo'lsa, bu oilalarda juda ham katta xafachilikka sabab bo'lib qolmang, Xudo saqlasin. Keyingi aytadigan mavzularimiz mana juda ko'p internetlarda ham ko'pchilikda noroziligiga sabab bo'lyapti bu. O'zi aslida noroziligiga sabab bo'ladigan ishmi degan bir savolni yechib olishimiz kerak. Bu shuki, yo'lda yo men yo siz qoidani buzsak, buni kimdir yo videoga yo rasmga olib tashlasa, buni hamma deyarli bir yaxshilab gapirgan odamni men menimcha yo hali eshitmadim. Shular masalasi. Bu nima deganim bu? Shunga nima deyiladi? Payg'ambarimiz alayhi salomda hadislari bor. Man ro'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadihi deganlar. Sizlardan qaysi birlaring bir yomonlikni ko'rsa, qo'li bilan uni o'zgartirsin. Qo'li bilan qodir bo'lmasa, tili bilan o'zgartirsin. Tili bilan qodir bo'lmasa, hech o'zi qalbida shunga norozilikni bildirsin. Ya'ni o'shanga insof so'rasin. Ey Alloh, buni holatlardan o'zing saqlagin deb o'sha joydan ketsin, o'sha ishni ko'rmasin. Nima demoqchiman? Demoqchi bo'lgan gapim. Xo'p, shuni boshqa narsalarga bir misol qilib aytaylik. Masalan, biz uchun bir moddiy qiymatga ega bo'lgan nima durdi? Qaysi jurdoyda yo'qotdi yoki kim buni shu narsani oldi? Lekin shu sizni narsangizni olgan odamni men ko'rdim, bildim, indamadim, sizga xabarni bermadim. Palonchi bola yoki palon nomerdagi mashina kelib, siz uyingizni yoki mashinangizni bizga tunab ketdi deydi. Buni yani o'g'irlab olib ketdi shu moddiy narsangizni. Shuni aytmadim ko'rib turib. Keyin siz qachondir ko'rib shuni eshitib, meni bilganimni bildingiz-ku, lekin aytmaganimni ham bildingiz. Mendan nima bo'lasiz? Xafa bo'lasiz. Nimaga? Bu joyda bir nimadir zararni bilib turib sizga aytmaganligi uchun. Endi men mutlaq shu fikrni sizlarga o'tkazayman, men savol tariqasida tashlayman. Xo'p, tepadagi suhbatlarimizda aytdikki, yo'l qoidasiga amal qilmaslikda yo o'zimizni yo kimdir zararimiz yotibdi bu joyda. Bu aniq bu, yotganligi aniq. O'z qoidalarni bilasizlar, endi to'xtash bor, yo'l berish bor va hokazo va hokazo, o'ziga yarasha endi hamma joyda o'zining yarasha qoidasi bor. Endi qarang, siz shu qoida buzarlikni qildingiz, men qildim, boshqamiz qildik, o'zimiz insofga kelib shunga amal qilmayapmiz, o'zimiz insofga kelmayapmiz. O'zimiz vijdonimiz oldida, iymonimiz oldida, xalqimiz oldida uyatib, yo'q qo'rqib shunga amal qilmayapmiz. Endi bunga nimadir chora ko'rish kerakmi? Mana fataradar degan narsalar chiqqandan keyin hammamiz esli bo'lib qoldik. Bugun yo'lda hamma yo'l bermay ketayotgan odamni nima ko'rsangiz, ne iziga tushib qoladi, biling, atar radar bor. Nima? Bitta radar yoki unga to'lanadigan bir qiymat odamdan azizmi? Ha, undan oldingi harakatida kimgadir zarar yetkazsa nima bo'lardi? Endi nima demoqchiman? Shu bizga yo'l qoidalariga amal qilmasligimizdagi mana shtraflarga qancha noroziliklar bildirilyapti. Xo'p, yo'l qoidasiga amal qilaylik siz va men. Nima bo'ladi? Shuni to'lamaysiz. Biroq sizdan qilmagan, masalan, yo'l qoidasini buzmagan bo'lsangiz, sizdan shtraf keldimi sizga noqonuniy? Kelmaydi bu narsa bu. Keladigan bo'lsa, mana sudlashasiz, yutasiz. Nima demoqchiman? Endi xo'p, yo'llarda hozir kimdirlar yo atoyin yoki shu video registratsiyasiga tushib qolib, kimlargadir bersa, masalan, ichki ishlarga ham kimgadir bersa, sizni yo meni o'sha buzgan yo'l qoidamizni buzganligi uchun biz uchun shtraf kelsa nima deyapmiz? Ha, bu unaqa ekan, bunaqa ekan, ichki ekan, quloq ekan, buna qilibdi. Xo'p, siz o'sha yo'l qoida buzishingiz bo'laveradi. Yoki meni yo'l qoida buzishim bo'laveradi. Birovlarga zarar yetkazishimiz, yo'lda tirbandliklarga sabab bo'lishimiz, avariyalarga sabab bo'lishimiz, qon to'kilishiga yoki odam o'lishiga sabab bo'lishimiz bo'laveradi-yu, lekin uni siz shu aybni qaytib qilmasligimiz uchun shuni olib bersa, bizga shtraf kelsa, ertaga shuni qilmaysizmi? Xo'p, Allohdan qo'rqmasdan shtrafdan qo'rqib qilmayapmiz shuni.
Xo'p, bu shuni qilmasin. Xo'p, Allohdan qo'rqib yo'l qoidasiga amal qiling. Kim sizni rasmga olib shantaj qiladi? Yo meni. Qilinmaydi bu narsa. Shuning uchun meni bu ovozimni baland qilib gapirish sababi shu ishni qilayotganini yomonlashdan oldin siz va men yo'l qoidasini buzayotgan o'zi kimmiz biz? Ha, bu qoidani kim chiqardi? To'rtamiz o'tirib chiqarmadik-ku buni. Buni davlat chiqardi. Bizni hukumat chiqardi. Siz bilan biz yashab turgan joyda davlatmi? Shu xalq davlatmi? Shu xalq manfaati uchun tuzilgan qoida qonunlarmi? Nimaga endi siz yo men buni buzishga haqqimiz bor? Endi shunday ekanmi? Bizda bir gap bor, jirillama degan gap bor. Endi buzdingizmi, endi jirillamang. Buzmasizdan oldin bu narsa bo'lgan bo'lsa, mayli jirilling, sudlashing, quling, buqiling. O'sha ishni qilgan odamni, montaj qilgan odamni bering sudga. Nabaro uni ishtirof to'lating. Biz o'zimiz ishni qilib qo'yamiz, jirillab yuramiz. Shuning uchun qo'yinglar, bu narsada qadagi bir bu video roliklarni inshaalloh internet tarmoqlarimizda qo'yganimizdan keyin men sizlarni fikrlaringni albatta qiziqib o'qiyman. Bu narsaga fikrda aytinglar o'zlaring. O'zlaring vijdon oldida. Bu muncha so'm to'lash qiyin haqqi men shu ishni. Birovga qiling deyapti. Birovga palasa bosing, yo birovga yo'l bermang, yo birovga qizilda o'ting deyaptim. Qilmang, shu ishtirof to'laymiz xudo xolasa. Shunda inshaalloh o'zimizning moddiyatimiz ham, ma'naviyatimiz ham, jismoniy tomondan ham zararimizni oldini olgan bo'lamiz xudo xolasa. Alloh taolo hammamizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.